Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Haligi men yon qo'shningizning qizlari bo'laman. Darvoza ochiqligini ko'rib, kim keldi ekan deb hayron bo'lgandim. Ha. Shunaqa deng? Ha. Men rahmatli Kibriya xolani nabiralari bo'laman. Ha, yo'g'i? Shunaqami? Ha, siz haqingizda bo'yiz menga aytgandilar. Endi shu yerda yashaysizmi? Yo'q. Buvimlarning vafotlaridan keyin uy qarovsiz qolib ketdi. Shunga bu uyni ota-onam sotuvga qo'yishgandi. Shu uy sotilguncha men shu yerda turib turaman. Ha, tushunarli. Yaxshi. Men ismim Gulchehra. Agar biror yordam kerak bo'lsa aytarsiz-a? Rahmat. Tanishganimdan xursandman. Men ismim Jasur. Men ham tanishganimdan xursandman. A, bo'lmasam haliro sizga ovqat tayyorlab olib chiqaman, xo'p? Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Gulchehra. Chiroyli qiz ekan. Alo. Ha, oya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolam yaxshi yetib oldingmi? Ha, keldim, oya. Endigina narsalarni joylashtirdim. Ha, yaxshi. Ovqatlanib oldingmi? Ha, hozirgina yeb oldim. Bozorcha ham ancha uzoqda ekan. Yegulik-u bu narsalarni olib kelib oldim. Ha, yaxshi. Och yurmagin. Puling qolmasa aytarsan, kartangga tashab qo'yaman. Aytmoqchi, e'lon berdinglarmi? Ha, berdik o'g'lim. Internetga ham, gazetalarga ham berdik e'lon. Xavotir olma, sotuvga qo'yilgan. Xaridorlar qo'ng'iroq qilmadimi hali? Hozircha yo'q, tez kunda sotilib qolar. Ish qilib tezroq sotilsin-da. Bu joylar juda zerikarliroq ekan. Halitdan zerikishni boshlayapman. Endi ozgina sabr qil bolam. Shu uyni sotib olaylik, keyin shaharga ketasan. Mayli, bo'pti bo'lmasam. Dadamlarga salom ayting. Xo'p, dada ham senga salom aytibdilar. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Bo'pti. Tfu, baraket. Uf, mushuk bo'lsa kerak. Bu qanaqa tovush bo'ldi? Nima bo'lyapti o'zi? Ah!
Top. Eşik yopilib qoldimi? Tashqarida shamol yo'q-ku? Bunca xunik qo'rqoq bu. Assalomu alaykum. Nima? Jasur aka, tuzumisiz? Yo, qo'rqitvordimmi? Yo. Yo, yo. Va alaykum assalom. Xayolga berilib qopman. Ha, uzr bilmabman. Ha, men sizga qaymoq olib chiqqandim. Yeb olarsiz-a? Qorningiz ham och bo'lsa kerak. Rahmat. İş qilib yaxshimisiz? Yo'q, unchalik emas. Kechasi qandaydir tovushlar menga uyqu bermadi. Qanaqa tovushlar? Bilmadim, eshik o'zidan o'zi yopilib qoladimi? Yo'lakda qanaqadir ovozlar eshitiladimi? Keyin derazaning tagiga ham qandaydir bir qo'rqinchli qo'g'irchoq kelib tushdi. Qanaqa qo'g'irchoq? Hozir. Men mana shu yerga. Men qo'g'irchoqni. Jasur aka. Shu yerga otgandim-u. Yaxshimisiz? Jasur aka, o'zingizni bosing, balki shunchaki ko'zingizga ko'ringandir. Xabaringiz bo'lsa kerak. Avvallari rahmatli bo'yiz bu hovlida folbinlik bilan shug'ullanganlar. Ha, xabarim bor, eshitganman. Aytishlaricha, folbinlarni o'zlarini odamlari bo'lar ekan. Men unaqa narsalarga ishonmayman. Ha, to'g'ri qilasiz. Ishonmang. Yaxshisi nonushta qilib oling. Men ishlarim bor edi. Xaliroq yana chiqaman, xo'p? Yaxshi qoling. Xo'p.
Hoy, bu yerde kim bor? Menga qara, hazillashmalaring, kim bor deyapman? Agar qo'limga tushsang, sog' qo'ymayman, aytib qo'yay. Alo, kim bu? Jasur dostum, yaxshimisan? Ha? Senmi deng? Odamni qo'rqitib yubording-ku, Xurshid. Tinchlikmi? Nimaga qo'rqasan? Ayo, xayolga berilib o'tirgandim-da, telefon qilib qolding. Ha, shunaqami? Qalaysan o'zing? Yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. O'zingchi? Surpriz. Dostum, qalaysan? Og'ayni, o'zingmisan? Ha, menman. Qayerdan paydo bo'lib qola qolding? Ha, meni bilasan-ku. Bitta o'zing maza qilib qishloq qizlar bilan yurmagin dedim-da, do'stim. Juda yaxshi qipsan-da. Uyda bir o'zim portlab ketay dedim. Sezdim-da, do'stim. Oho. Hovling juda katta-ku, ha? Ha, endi biz unaqa kichkina uylarda yashab o'rganmaganmiz-da. Gap yo'q, do'stim. Qorning ham ochib ketgandir, ha? Endi tushlik qilmoqchi bo'lib turgandim. Qoyil, bir o'zing yashab ovqat qilishni ham o'rganib oldingmi? Ha, endi boshingga tushsa ko'rar ekansan-da. Uni ustiga bu yerda bir yaxshi qo'shni qiz bor. O'sha qiz tez-tez mendan xabar olib turibdi. Qo'shni qiz deysanmi? Ha. Meni ham tanishtirib qo'yarsan, ha? Yo'q. Og'ayni, u qiz allaqachon band. Ha, bo'pti, gapirmadim. Qani yur ichkariga. Tushlik qilaylik. Qani? Yur. Yur. Iye, keling Gulchehra. Assalomu alaykum, Jasur aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zingiz qalaysiz? Rahmat, yaxshi. Bugun nimagadir kamnamosiz? Ha, bugun dalaga chiqqandim. Endi keldim uyga. Shunga sizdan xabar olib qo'yay degandim-da. Yaxshi qipsiz. Bugun do'stim ham meni ko'rgani kelgandi. Hozir ichkarida. Kiring, do'stim bilan tanishtiraman. Yo'q, men ketaman. Do'stingiz bo'lsa bezovta qilmay. Ha, aytgandek. Bugun kechki osh qilaman. Xohlasangiz, olib chiqaman sizlarga ham. Mayli. Sizni qo'lingizdan bir osh yerkanmiz-da. Ha-da. Mayli. Bo'lmasam do'stingiz kutib qolmasin. Men bora qolay. Xo'p. Jasur. O, Jasur. Ha. Nima qilib turibsan? Ha, Gulchehra chiqdi. Qaysi Gulchehra? Haliga aytgan qizingmi? O'sha. Seni borligini eshitib, uyalib ketib qoldi. Voy bechora, yomon bo'pti-ku sizga. Uf. Ha, deb ustimdan kulaverma, yur kir. Ha, bo'pti, yur. Kir. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ana uni qara. Ha, nima? U yerda kimdir turibdi. Kim bo'lardi, hech kim yo'q-ku. Hozirgina qaradim. Ey,
Derizadan bizga kimdir qarab turgandi. Uf. Mana hech kim yo'q. Uxlasen-chi. Xo'p, faqat chiroqni yoqib qo'y. Uf. Bo'pti. Mana uxlay endi, iltimos. Qayoqqa? Ha, ha. Tinchlikmi, qayoqqa? Ha, tinchlik. Onam qo'ng'iroq qildi. Biroz mazalar yo'q ekan. Shunga ketmasam bo'lmaydi, do'stim. O'zi kecha kelgan bo'lsang. Uy sotilsa birgalashib ketardik. Ha, sen kelding deb endi xursand bo'lib turgandim. Uzr, do'stim, ketmasam bo'lmaydi. Ha. Shunaqa degin. Mayli. Men ketdim. Mayli. Onang kasal bo'lsalar, bora qol. Tuzalib ketsinlar. Xo'p, do'stim. Mayli, rahmat senga. Haliga, do'stim, senga ham maslahatim. Bu yerdan tezroq ket. Xo'pmi? Nima? Bo'pti. A? Uf. Jin ursin. Qanaqa uy bo'lsa, ha? Bu ham ijobiy natija berishi. Uf. Jin ursin. Shunaqa paytda antenna ham chiqmay qoladi. Ey xudo, bu nimasi? Uf, qayerlarga kelib qoldim. Yo'q. Ertaga yo'q, bu uydan ketaman. Bunaqada jinni bo'lib qolishim hech gap emas. Bu uy bexosiyat uyga o'xshaydi. Uf. Jasur aka? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizmi deysiz, Gulchehra? Uzr, qo'rqitib yubordimmi? Biroz. Xayolga berilib qopman. Rangingizda rang yo'q. Yaxshimisiz o'zi? Yo'q, unchalik emas. Yana bir ikki kun shunday yashasam,
aniq jinni bo'lib qolaman. Voy o'zingizni bosing. O'zingiz aytdingiz-ku, axir bunaqa narsalarga ishonmayman deb. To'g'rimi? Ha, aytgandim. Lekin ishonmasam ham ular meni tinch qo'ymayapti-da. Kim? Kim tinch qo'ymayapti? O'zim ham bilmayman. Ularning kimligini. Har xil ovozlar chiqadi. Yana qanaqadir odam bor. U erkakmi, ayolmi bilmayman. Sizchi? Qo'rqqaningizni ularga bildirmang. Shunda ular sizga yaqinlasha olmaydi. Siz shunday deb o'ylaysizmi? Ha, bo'lmasam-chi, qo'rqmang. Uy sotilsa, shundoq ham bu yerdan ketasiz. To'g'rimi? Aytganingiz kelsin, iloyim. Tezroq shu bexosiyat uy sotilsa edi. Sotiladi. Ha, hali nonushta qilmadingizmi? Yo'q. Endigina novoyxonadan non olib qaytayotgandim. A, uyda yangi qaymog'imiz bor, olib chiqaymi? Ha, yaxshi bo'lardi. Unda siz choy qo'yib turing. Men darrov uyga kirib qaymoq olib chiqaman. Mayli. Gulchehra, yaxshiyam siz borsiz. Bo'lmasam, bu uyda aniq bir o'zim jinni bo'lib qolardim. Qo'ying, unaqa demang. Bu narsalar shunchaki ko'zingizga ko'rinayotgandir balki. Siz qo'rquvingizni yengishga harakat qilib ko'ring. Men o'zim uncha-muncha narsadan qo'rqmasdim. Hatto o'zim kechalari uyda qo'rqinchli kinolar ko'rib chiqardim. Lekin hayotda bunaqasiga birinchi marta duch kelishim. Men esa qo'rqinchli kinolardan juda ham qo'rqaman. Ko'rinishingizdan hech bir biror narsadan qo'rqadigan qizga o'xshamaysiz. Uni ustiga siz meni yonimda bo'lsangiz, hech narsa ko'zimga ko'rinmaydigan bo'lib qolgan. Mana hozir ikkalamiz nonushta qilyapmiz. Hamma yoq jimjit. Odam uyaltirmasangiz-chi? Men keta qolay bo'lmasam, uyda ishlarim bor edi. Choshmang. Yana bir pas o'tiring. Qarang, yaxshigina gaplashib o'tiribmiz-ku. Oyim tushlikka mantiqil degandilar. Shunga tezroq ovqatimni qilmasam, baloga qolaman. Ha, aytgandek. Sizga tushlikka manta olib chiqaman, xo'pmi? Xo'p, mayli. Unda siz ham oyingizdan gap eshitib qolmang. Xo'p, yaxshi o'tiring. Men yana chiqaman, xo'p? Xo'p. Yaxshi o'tiring. Rahmat. Jinursan. Uff, hali yamantina yo'q. Hoy. Kimsiz? Qayeriga
qoldi. Estağfurullah, estağfurullah. İyi. Xudoga shukr, antina chiqibdi-yu. Alo. Alo, Jasur, bolam yaxshimisan? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Kecha senga rosa qo'ng'iroq qildim. Yaxshi o'tiribsanmi? Yo'q, yaxshi emasman, oyi. E? Men shu bugunoq shaharga qaytmoqchiman. Voy voy, nima deganing bu? Nima bo'ldi? Bu uy bexosiyat ekan, oyi. Har kuni kechalari qandaydir sharpalar, ovozlar meni bezovta qilyapti. O'g'lim, nimalar deyapsan? Qanaqa ovoz, qanaqa sharpa? Bo'lmagan gapni gapirmagin. Bu yerda qandaydir odamlar bor, oyi. Men bu uyda ortiq tura olmayman. Qo'ysang-chi, bunaqa bo'mag'ur gaplarni. Undan ko'ra meni diqqat bilan eshit. Bugun tush vaqtida uyga bir mijoz keladi. Sen uyni u mijozga ko'rsatgin. Hech qayerga ketma. Meni tushunding-a? Xo'p, oyi. Ish qilib, tezroq shu uyni mijoz sotib olsin. Oladi, oladi, o'g'lim, sabr qil. Bugun hali qo'ng'iroqlashamiz. Har xil bema'ni fikrlarni miyangdan chiqarib tashla. Bo'pti. Haliroq gaplashamiz. Kim bor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Keling. Men uy bo'yicha keldim. Ha, oyim aytgan xaridorsizmisiz? Ha, menman. Uyni ko'rishga keldim. Mayli, keling. Hovlini ko'rishingiz mumkin. Hovlimiz katta. Bemalol katta oila yashashi mumkin. Ko'rinib turibdi. Yaxshigina katta hovli ekan. Mana, mana bu yerdagi tomorqaga u bu narsa eksiz ham bo'ladi. Yaxshi, menga ma'qul. Aka, keling, ichkarilarni ham ko'ring. Bu yerda xonalar ham bor. Aka, siz ichkarini ko'rib turavering, men hozir. Alo. Eshitaman. Hop. Yaxshi aka, telefon qilaman. Ha aka, uylarni ko'rdingizmi, yoqdimi? Bu uyda yana kimdir yashaydimi? Yo'q, yo'q. Bo'shku, hech kim yashamaydi. Yo'q, yo'q, bu uyda yana kimdirlar bor. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Aka, aytyapman-ku, bu uyda hech kim yashamaydi. Bu uy avval rahmatli buvimlarning uyi bo'lgan. Uzr aka, bu uyni ololmayman. Menga ruxsat. Shoshmang, shoshmang aka. Aka, agar uyni olaman desiz, men onamlar bilan maslahatlashib, uyni narxini tushirtirib beraman. Yo, yo, rahmat. Bu uy xosiyatsizga o'xshaydi. Rahmat. Yaxshi qoling. Aka, aka keling, iltimos. Aka, iltimos. Mayli, yaxshi qoling. Yo, aka. Aka, to'xtasangiz-chi.
Assalomu alaykum Jasur aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Gulchehra, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ahvolingiz yaxshimi? Yana kayfiyatingiz yo'q-ku, tinchlikmi, nima bo'ldi? Bugun uyga bir mijoz kelgandi. Uyni aylandi, ko'rdi. Endi ma'qul kelib turgan joyida o'zidan o'zi birdan aynib, "Olmayman" deb ketib qoldi. Nega ketadi? Bilmadim. Balkim uni ham ko'ziga menga ko'ringan narsa ko'ringandir. Balki. Avvallari rahmatli bu yuzga ovqat olib chiqqanimda ular bir o'zlari kimdirlar bilan gaplashib o'tirardilar. Yo'g'i? Men o'shanda Kibriya xola kim bilan gaplashyapsiz desam, ular mening odamlarim deb yo'q odamlarni menga ham ko'rsatardilar. Demak, meni ham buvimni o'sha odamlari ta'qib qilayotgan ekanda. Nega shularni menga avvalroq aytmadingiz? Boshida o'zingiz juda qattiq qo'rqdingiz. Yana aytib battar qo'rqitmaydi degandim. Tushunarli. Ertalab onamlar bilan gaplashgandim. Xo'sh. Uyga qaytaman, ko'zimga har xil narsalar ko'rinyapti desam, bilasizmi menga nima dedilar? Nima dedilar? Gaplaringizga ishonmadilarmi? Tabiiyki, birorta gapimga ishonganlari yo'q. Menimcha meni bahona qilyapti deb o'yladilar. Mayli, yana ozgina sabr qilingchi. Balki tez kunlarda uy sotilib qolar. Aytmoqchi, siz qayerga ketyapsiz? Do'konga. Meni ham do'kondan oladigan narsalarim bor. Birga borsam bo'ladimi? Mayli, yuring. Hozir. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Siz haligi mana bu uydagi rahmatli Kibriya xolani uyda turibsiz, ha? Ha. Men ularni nabiralari bo'laman. Ha, tushunarli. Bu qishloqda rahmatli buyizni tanimaydigan odamni o'zi yo'q. Ha, shunday. Gulchehra xonam shuni aytib kelyapti dedilar. Qaysi Gulchehra? Mana yonimda turibdilar-ku. Ha, mayli, biror xizmat bo'lsa aytasiz. Men to'g'risidagi uyda turaman. Xo'p, rahmat. Alo. Ha, aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Eshitaman. Nima, sizni bu yerda qo'shnilar tanishmaydimi? Yo'q, tanishadi. Qishlog'imizda 3 ta Gulchehra bor-da. O'shanga qaysi ekan deb hayron bo'lgandir. Ha, shunaqa deng. Tushunarli. Yuring. Ketdik. Xullas, ko'zimga har xil narsalar ko'rinyapti-da. Shunga ketaman. Alo. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Jasur? Qayoqdan yaxshi bo'lay, oyi. Ertalab sizga uyda har xil narsalar bor desam ishonmagandingiz. Mana, mijozingiz ham o'z ko'zi bilan ko'rib qochib ketdi-yu. Nimalar deyapsan, o'g'lim? Mijoz menga hech ham unaqa gaplarni gapirgani yo'q. Shunchaki uy unga yoqmagani uchun omatdi. Oyi, nimaga menga ishonmaysiz-a? Bo'ldi, qil. Har xil bahonalar qilaverma. Hali oldinda kontrakting turibdi. Boshqa xarajatlar bor. Undan ko'ra sabr qil. Tezroq sotaylik shu uyini. Ishim bo'lmaganda o'zim borib turardim. Oyi, keling, siz ishingizdan ta'til oling. Hech bo'lmasa ikkalamiz shu uyda birga yashaylik, bo'ldi. Bilasan-ku, buni sira iloji yo'q. Sen sabr qil. Tez orada men yana mijozlarni topishga harakat qilaman. Sotiladi shu uy ham. Tezroq sotilsin. Bunaqada men bu uyda bir o'zim jinni bo'lib qolaman-u. Oppa, qo'ysang-chi shunaqa gaplarni. Sen kamroq haligi qo'rqinchli kinolaringni ko'rgin, shunaqa kinolarni ko'raverganingdan miyangga o'rnashib qolgan. Oyi, nima desam ham baribir menga ishonmas ekansiz. Bunaqa safsata gaplarga hech kim ishonmaydi, o'g'lim. Bo'pti, o'zi ovqatlanib oldingmi? Ha, yedim hozir. Yegan bo'lsang, borib yotib uxla. Ertaga gaplashamiz. Oyi. Uf.
Jasur aka turing. Jasur aka. İyi. Gulchehra, kech bo'lganda bu yerda nima qilyapsiz? Sizdan xavotir oldim. Shunga sizni bir ko'ray degandim. Darvozani qulflagandim shekilli. Qanday kirdingiz o'z uyiga? O'zimni yengu, bog'ini surishtirmang. Yo yo yo, men tush ko'ryapman. Gulchehra qayoqqa yo'qoldi? Tush ko'rdim. Astagfirullah, astagfirullah. Nimalar bo'lyapti o'zi? Hozir. Uka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Kechasi rosa chiroqlar o'chib yondi. Yo'q. Men hamma chiroqlarni o'chirib uxlagandim-ku. Kechqurun ko'chaga chiqqandim. Qarasam, uyizi chirog'i rosa o'chib yondi. Kechasi xabar olgani chiqqandim, lekin eshigini ochmadingiz. Ha. Kecha Gulchehra chiqqandi uyimga. Qaysi Gulchehrani aytyapsiz? Yon qo'shnimiz Gulchehra bor-u. Tunov kuni yonimda siz bilan ko'rishgandik-ku o'sha. Yo'q, o'sha kuni bir o'zingiz kelayotgandingiz. Yoningizda hech qanaqa Gulchehra yo'q edi. Unustiga nima desam ekan? Tushunmadim. Qanaqasiga ochiqroq gapiring, iltimos. Bilasizmi? Bu yerda Gulchehra degan qiz yashamaydimi? Yashaydi. Aniqrog'i yashagan. Lekin u qiz 2 yil avval vafot etgan. Nima? Nimalar deyapsiz? Axir men ko'chib kelgan kunimdan beri har kun gaplashaman-u. Aytishlaricha, sizni rahmatli bo'yingiz. Gulchehraning vaqtini bog'lagan ekan. Shunda Gulchehra qattiq siqilgan ekan. Shunday kunlarning birida qarg'il gap so'zlarga qop ketib, o'zini o'zi ovulxonada osib qo'ygan ekan. Balki shunga ruhi bezovtadir. Nima? Eshitaman. Jasur bolam, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Oyi, men shaharga qaytyapman. Shoshma bolam, bugun yangi mijoz borish kerak edi. Shuni aytish uchun senga qo'ng'iroq qilayotgan edim. Yo'q oyi, bu uy sotilmaydi. Bolam, senga nima bo'ldi? Nega unday deyapsan? Axir yaxshigina xaridor topgan bo'lsam, bema'ni gaplarni qo'yda. Oyi, men sizga bu uy sotilmaydi deb aytdim, tushunyapsizmi? Boshqa birovlarni azob chekishini xohlamayman. Shaharda ko'rishamiz. O'g'lim,